23. yıl, 23. oktyabr. Bemorimiz epilepsiya tashxisi bilan kelgan. Miyada yemirilgan joylari bor. Hozir bemorimiz bilan suhbatlashamiz. IBK'da qanaqa o'zgarishlar? IBK'ga Xudoga shukr, shu yerga kelib lecheniya olib ketdik. Birinchi kelganimizda 4 kun lecheniya olib ketganmiz. Ondan beri 2 ayda kelyotamiz, dorilarni olib ichib. Xudoga shukr, epilepsiyasi qolmaydi hozirincha. Birinchi kelganingizda kuniga necha martadan sizlarga berardi? Birinchi kelganingizda 1 ayda, 2 ayda epilepsiya bo'lchili. Hozir shu yerga kelib lecheniya olib ketganingizdan beri epilepsiya bo'ladi. Yana qanaqa o'zgarishlar sezdingiz? O'zgarishi faqat o'shol edi, faqat o'shonda ham bayqadik. Boshqa o'zgarishlar yo'q. Doktor Jalilovga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Biz atayin Qirg'izistondan келдик, ушул YouTube каналынан чыккан дайыма дарыларды убагында берип, көптөгөн ооруларды айырып кеткендигине байланыштуу YouTube'тан көрүп келдик биз дагы. Ошодон бери 3-чү жолу келишибиз. Жакшы жыйынтык ушул жерде иштеген кызматкерлерге, доктор Жайыловко баардыгына ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат. Сизге эм кеттекен рахмат. Аллах шифасын берсин.